Shkopdan kalit oldim. Chiqdim ko'chaga, haydab ketdim. Odam chiqib qoldi. Olib qochaman desam urib ketdim. Mantenga qiziydi dedi. Men yugurib qoldi u dedi. Mirobod tumani Yangizamon mahalla fuqarolar yig'ini hududida qora rangli Cherry rusumli avtomashina piyodalar o'tish joyidan o'tayotgan piyodani urib yuborib, yo'l transport hodisasini sodir etgan. Voqea joyiga yetib kelganimizda Cherry rusumli avtoulov piyoda 2008-yil tug'ilgan Hasanovani urib yuborib, voqea joyidan ketib qolganligi ma'lum bo'ldi. Tezkor surishtiruv ishlarini olib borib, shu avtoulovni davlat raqamini aniqlaganimizda Cherry rusumli avtoulovni 2009-yil tug'ilgan Ilhomov boshqarganligi ma'lum bo'ldi. Haydovchilik guvohnomasiga ega emas. Shkopdan kalit oldim. Chiqdim ko'chaga, razvorat qildim. Men haydab ketdim. Odam chiqib qoldi. Olib qochaman desam urib ketdim. Boshqa qaytarilmaydi. Pushaymonman. Chin ko'ngilda. Telegramdan yozdi menga. Telefon qilyapman, olmayapti, yozyapman. Hozir 102 chaqiraman. Nima bo'ldi? U o'lmadimi deyapman. Bilmayman, qiz bola edi dedi. Mantenga qiziydi dedi. Men yugurib qoldi u dedi. Meni xabarim ham yo'q. Men bunga ruxsat ham bermayman. Bu hozir aytadi 2-3 yildan beri. Qiladigan ishi mana chiqib magazinga chiqaradi, choyini oladi, yo'q kolasini olib qaytib o'shani ham o'sha haydayotganini bilib qolgandan beri ruxsat bermay, tema mashinaga, tema adasi ham tema deb urishyaptilar.